Xayr qadrdon maktab, yurtimiz bo'ylab so'nggi qo'ng'iroq sadolari yangradi. Farg'onalik onaxonlar sport mashg'ulotlaridan zavq olishmoqda. Endi shu va boshqa xabarlar haqida batafsil muxbirlarimiz reportajlarida. Assalomu alaykum. Efirda O'zbekiston onlayn informatsion dasturi, studiyada Nilufar Sotiboldiyeva. Dasturimizni odatga ko'ra mamlakatimiz hayotiga oid xabarlar tafsiloti bilan boshlaymiz va ular bilan sizni hamkasbim Jahongir Olimov tanishtiradi. Jahongir, marhamat, so'z sizga. Rahmat Nilufar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev kasanachilikni yanada rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Unga ko'ra, respublikamizda kasanachilikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha konsorsium tashkil etildi. Shuningdek, 2017-yilning 1-iyulidan boshlab kasanachilar uchun jismoniy shaxslarga qo'llaniladigan daromad solig'i qat'iy 7,5% miqdorida etib belgilanadigan bo'ldi. 11 banddan iborat mazkur qarorning to'liq matni bilan siz O'zbekiston Milliy axborot agentligining rasmiy sayti orqali tanishishingiz mumkin. Bugun Toshkent shahrida O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi savdo-iqtisodiy hamkorlik bo'yicha 4-hukumatlararo komissiya yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda delegatsiyalarga O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari Rustam Azimov va Turkiya bosh vaziri o'rinbosari Yildirim To'g'rul Turkish raislik qildilar. Hukumatlararo komissiya yig'ilishi yakunlariga ko'ra, ikki davlat o'rtasida iqtisodiy, turizm va boshqa sohalardagi hamkorlikka oid bir qator hujjatlar imzolandi. Nilufar, bizda hozircha shular, yangiliklar bilan yana keyingi dasturlarimiz orqali tanishtirib boramiz. Jahongir, rahmat. Dasturimiz davom etadi. Hozirda respublikamizda 9 yillik ta'lim beruvchi 9586 ta umumta'lim maktabi bo'lib, ularda 4,500,000 dan ortiq o'quvchilar tahsil olishmoqda. Bu yil ularning 470,000 ga yaqini 9-sinfni bitirib, mustaqil hayotga qadam qo'ydilar. Ana shu bitiruvchilarning barchasi uchun bugungi sana birdek hayajonli va quvonchli kun desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ular so'nggi qo'ng'iroq sadolari ostida jonajon bo'lib ulgurgan o'quv maskanlari bilan xayrlashdi. Navbatdagi reportajlarimizda ana shunday unutilmas onlar haqida so'z boradi. Sinfdosh yigitlar sochingizni partaga bog'lab qo'yishganda juda jahlingiz chiqardi, to'g'rimi? Maktab sumkangizni yoki bo'lmasa ruchka daftarlaringizni bekitib qo'yishgandacha. Sinfdosh qizlar sho'xliklaringiz haqida batafsil qilib ustozlaringizga aytib berishgandagi holatingizcha esingizdami? Bugun esa iloji yo'q ekanligini bilib tursangizda, qanday bo'lmasin qalbingizda chuqur iz qoldirgan o'sha maktab oylarini tez-tez orqaga qaytargingiz keladi. Shunday emasmi? Biroq bahorning so'nggi kunlarida yangragan o'sha birgina jarang sizni sevimli maskaningizdan butun umrga uzoqlashtirib ulgurgan. Butun respublikamiz maktablari bo'ylab chalinayotgan ushbu qo'ng'iroq sadolari bugun bitiruvchilarning ham xursandchiliklariga va qayg'ularga sabab bo'lmoqda desak xato bo'lmaydi. Sabab bir tomondan bitiruvchilar yangi mustaqil hayotga qadam qo'yishayotgan bo'lsa, ikkinchi tomondan ular 9 yil davomida o'z shuhratlarga sabab bo'lgan, shuningdek yangi do'stlar ortilishiga sabab bo'lgan sevimli maskanlar bilan xayrlashlarga to'g'ri kelmoqda. Poytaxtimizdagi 60-sonli umumta'lim maktabida chalingan bu galgi qo'ng'iroq ham mazkur maskanning 9-sinf o'quvchilari uchun oxirgisi bo'ldi. Конечно же, очень жаль, что мы прощаемся с этой школой. Дальше идем в лицей, чтобы изучать языки, чтобы дальше найти себя в своей сфере. Я желаю всем удачи, сдать экзамены и просто наслаждаться жизнью. Men diplomatiya litseyiga kirmoqchiman. Oldinda yanada ko'proq bizani imtihonlar kutib turibdi. O'shanga men do'stlarimga omad tilamoqchiman. Xayr maktab, salom litsey, kollej shiori ostida bo'lib o'tgan tadbir sababchilari ustozlarga bo'lgan o'z minnatdorchiliklarini turli musiqali chiqishlar orqali ifodalashdi. Har bir sahnalashtirilgan raqs original tarzda, umuman bir-birini takrorlamagan holda ijro etildi. В нашей школе 8 9 классов закончили 222 учащихся. Все они уже определились с выбором академических лицеев и колледжей. 70% наших учащихся изъявили желание учиться в академических колледжах. Я хочу поздравить всех педагогов, всех учителей, родителей с еще одним выпуском, с еще одним окончанием учебного года. Qo'ng'iroq biroz bo'lsa-da kechroq jarang sochsa-yu, bitiruvchilar barcha erkaklarni ko'taradigan sevimli maskanlari bag'rida ko'proq muddat bo'lishsa. 9 yil davomida dars soatlarini bir-biriga ulab sira charchamagan qo'ng'iroq, afsus, bu gal bitiruvchilarni mustaqil hayotga kuzatishga shoshgandek go'yo.
Я думаю, мы будем скучать по друг другу, потому что больше мы не увидимся уже с большим таким составом. Мы будем иногда, конечно, видеться, но не так, как сейчас. Это был последний звонок, и он хорошо прошел, но мы будем друг по другу скучать. Tadbir yakunida bitiruvchilar yangi maqsad, orzu va niyatlarni qalbga tugib, ramziy ma'noda turfa rangdagi kabutar va pufaklarni olis va bepoyon osmonga parvoz qildirishdi. Namangan viloyatida ham erta tongdan bayram tadbirlari ko'tarinki ruhda boshlandi. Mana bugun maktabimizda so'nggi kun ekan, biz juda ham xursandmiz, chunki mana 9 yil davomida bizga o'zlarining mehrlarini, ta'lim tarbiyalarini bergan o'qituvchilarimizga, ustozlarimizga juda ham katta tashakkurlar, minnatdorchiliklar bildiramiz. Shu o'rinda vatanimizga gullab yashnashiga katta hissa qo'shishga harakat qilamiz. Namangan shahridagi 56-umumta'lim maktabida o'tgan Xayr maktab salon kollej shiori ostidagi tadbirda yuqori tashkilot vakillari, o'qituvchi, murabbiylar, 52 nafar bitiruvchilar va ularning ota-onalari ishtirok etishdi. Men ishonamanki, qizim shu qatorida bugungi bitiruvchi barcha yoshlarimiz mustaqil vatanimizning taraqqiyoti uchun yetuk kadr bo'lib yetishadi deb o'ylayman. Bizga yaratib bergan shart-sharoitlar, o'qituvchilarimizni bergan bilimlariga kattakon rahmat aytmoqchiman. Tadbirda o'quv yili davomida namunali xulqi va a'lo o'qishi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'lgan yoshlar taqdirlandilar. Bizga bilim bergan ustozlarimizga katta rahmat. Bayram tadbiridan so'ng barcha o'quvchilar sinf xonalarida so'nggi darslarni o'tishdi. Umid qilamizki, yoshlar o'zlari aytganlaridek kelgusida ko'plab sohalarda yurt taraqqiyotiga hissa qo'shadigan yetuk kadrlar bo'lib yetishadi. Zero buning uchun mustaqil diyorimizda barcha imkoniyat bor. Temurmalik Ohid Uzoqjon Mamasoliyev, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun. ilk saboqni o'rgatgan, dilga oppoq orzular solib, yuksak manzillar sari yo'l ko'rsatuvchi qutlug' dargoh, maktab. Unda o'tgan kunlar har bir o'quvchi qalbida o'chmas bo'lib muhrlanishi aniq, ayniqsa so'nggi qo'ng'iroq. Bizning maktabimizda 9-A sinfidan yaxshi nom qoladi deb o'ylaymiz, chunki bizni xulq-atvorimiz tomonidan esingizda bo'lsa, keyin har bitta bayramga bittadan tadbir qilganimiz esingizda bo'lsa, yaxshi nom qoladi deb o'ylayman. Biz ham o'qituvchilarimizni yaxshi nom bilan eslaymiz, chunki ular ham bizga dars berishgan, o'zlarining vaqtini ayamasdan bizga doimo dars berib bilim o'rgatishgan. Xayr maktab salom kollej tadbirlari Samarqand viloyatidagi umumta'lim maktabi bitiruvchi yigit-qizlari, ularning o'qituvchi va ota-onalari ishtirokida bayramona ruhda o'tdi. Tasvirlarimizni Samarqand shahridagi 55-umumta'lim maktabidan olganmiz. Ushbu dargohni 2016-2017 o'quv yilida 122 nafar bitiruvchi bitirib, ta'limning keyingi bosqichiga yo'llanma oldi. Mustaqil hayotga qadam bosyapmiz. Kelajakdagi orzularimiz juda ham katta. Kelajakda men shifokor bo'lib, o'z yurtimga fidoyi shifokor bo'lmoqchiman. Maktabning 3 nafar o'quvchisiga respublika miqyosidagi turli ko'rik tanlovlarda muvaffaqiyatli qatnashgani uchun Xalq ta'limi vazirligining 1 va 2 darajali diplomlari berildi. Bu o'quv yilini men katta yutuqlar bilan bitiryapman va juda ham bundan xursandman. Ustozimga, ota-onalarimga, o'qituvchilarimga juda ham katta minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu yil men Jaholatga qarshi ma'rifat ko'rik tanlovida respublika bosqichida 1-o'rin oldim. Shaxsan vazirimiz o'zi qo'l qo'ygan diplomga ega bo'ldim va shuning uchun juda ham xursandman. Mana, so'nggi qo'ng'iroq ham chalindi. Yigit-qizlar mustaqil hayotga ilk qadamni qo'ydi. Ularning hammasining orzulari osmon qadar yuksak va beg'ubor. Ta'tilga chiqqan maktab o'quvchilari butun yoz bo'yi nima qilsam ekan deb o'ylab o'tirishgandir hoynahoy. Ayni kunlarda yurtimizning barcha hududlarida adabiyotga e'tibor, ma'naviyatga, kelajakka e'tibor shiori ostida o'tkazilayotgan Respublika kitob bayrami yigit-qizlarga yozgi ta'til uchun rejalar tuzishga ko'mak berishdayin. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Bu yilgi kitob bayrami o'ziga xos tarzda tashkil etildi. Konsert dasturlari, kichik viktorinalar va turli aksiyalar kitobsevarlarni bir joyga to'pladi. Biz bugun shu bayramga Anjom polkasi va doira raqsini olib ko'rsatdik.
va tomoshabinlar mazza qilib bizni tomosha qilishdi. Biz ham o'yinga raqsga tushganimizda mazza qilib o'ynadik. Kitob bayrami bilan hammani tabriklaymiz. Kitob bayrami tadbiri nafaqat respublikamizdagi aholimizga yangi kitoblarni tanishtirish, balki ularni o'rtasida qaysi kitob ommabop bo'layotganligini aniqlash imkoniyatini ham beradi. Bu esa kitob chop etadigan tashkilotlar uchun ayni muddaodir. Aytgancha, mazkur loyihada respublikamizning 100 ga yaqin nashriyot, matbaa korxonalari va kitob do'konlari o'z mahsulotlari bilan ishtirok etmoqda. Kitob bayrami mana misol uchun birinchi kuni bo'lsa, Urush va tinchlik kitobi tez sotilib ketmoqda va juda ham o'quvchilar qiziqib olishmoqda bu kitob. Bizning kitob to'plamimizdan bu yil psixologik, ya'ni ruhiyatga oid kitoblar o'rin olgan. Bunda Luiza Xeyyi hammasi yaxshi bo'ladi degan kitobi mana hozir 2 soat bo'lmagan bo'lsa-da hali boshlanganiga qo'lma-qo'l bo'lib ketdi, ham arzon narxlarda. Keyin rahmatli Tursunoy Sodiqovani oxirgi kitoblarini, ya'ni qaynona kelin o'vsin, qaynota va qaynotalik ilmini bosib chiqardik, qayta nashrdan chiqardik. Ko'proq bolalar adabiyotiga, tarixiy kitoblarga ko'p qiziqishyapti. Prezidentimiz asarlariga ko'proq qiziqib so'rashyapti. Adabiyotga e'tibor, ma'naviyatga, kelajakka e'tibor shiori ostidagi ushbu kitob bayrami bu gal ayniqsa gavjumdir. Chunki uning ilk kuni aynan 25-may o'quv yilining yakuniga to'g'ri keldi. Shu o'rinda biz bu yerga kelgan yigit-qizlarga qanday kitoblar yoqish haqidagi fikrlarni bilishga oshiqdik. Ko'rgazmada yangi nashr etilgan badiiy, tarixiy, psixologik, romantik va fantastik asarlar mavjud. Ularni har birini katta ishtiyoq bilan o'qish mumkin. Kechirasiz, qaysi kitob sotib oldingiz? Men kitob sotib oldim, chunki men biz chet tillar fakultetida o'qiymiz, Nizomiyda. Ya'ni men bu inglizcha ertaga tarjima qilingan inglizchaga o'zbekchadan o'shani kanikulla o'qimoqchiman. Kitob bayramida ko'p yangi o'zbek ertaklarini ko'rdim va ba'zilarini sotib oldim. Asosan o'zim qiziqishim bo'yicha aytadigan bo'lsam, detektiv, sarguzasht romanlarga juda ham qiziqaman. Aynan turli lug'atlarni sotib oldim. Tohir Malik kitoblarini yaxshi ko'raman. Shaytanat asarlarini, 4 ta asarni o'qib chiqqaman. Eslatib o'tamiz, kitob bayrami poytaxtimizda 27-mayga qadar davom etadi. Uning dasturidan esa ilmiy anjumanlar, yozuvchi va shoirlar bilan uchrashuvlar va qator loyihalar o'rin olgan. Hadiya Abdullayeva, Abdurahmon Abdulxayev, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun. Farg'ona viloyatida O'zbekiston Taekvondo Federatsiyasi tashabbusi bilan keksa ayollar uchun mashg'ulotlar klubi tashkil etildi. Unda 55 yoshdan 85 yoshgacha bo'lgan buvijonlar turli sport mashg'ulotlarini bajarmoqdalar. Muxbirimiz Ahror Ziyodov shu haqda xabar beradi. 45 dan ziyod keksa sportchilar, tashabbus va faollik. Nabiralarim bilan musobaqalashaman, arg'amchi o'ynayman, turnikka osilaman, yuguraman ular bilan. Shunaqalar qilyapmiz endi, Xudoga shukr. Sport salomatlik garovi. Inson qaysi yoshda bo'lmasin, sportga oshno tutinsa, salomatligi mustahkam, kayfiyati chog' bo'ladi. O'zbekiston an'anaviy Taekvondo Federatsiyasi Farg'ona viloyat qoshida tashkil etilgan keksa ayollar uchun sog'lomlashtirish klubi a'zolari ana shunday tamoyilni amalda isbotlay olganlardan. 4 ta farzandim bor, 2 o'g'il, 2 qiz, 8 ta nevaram bor, nevaralarimiz bor. Hozir nevaralarimz bilan bemalol yugurib, har xil mashqlarni qilib, o'ynab, kulib yuraveraman bemalol. Oldin aralasholmas edim, o'tirar edim. Hozir juda yaxshiman. Haftaning 3 kuni davomida sport klubi keksa buvijonlar bilan gavjum. Qolaversa, bu yerda 45 nafar ayollar uy yumushlaridan ortib mashg'ulotlarda ishtirok etishga intilmoqdalar. Ularning aksariyati viloyat miqyosida tashkil etilayotgan musobaqalarda ham nufuzli natijalarga erishmoqdalar. Turli xil marafonlar, aytaylik musobaqalar, mana yugurish marafoni, yana biz velosipedda ham harakat qilmoqchimiz, bor bunga imkoniyat. Keyin shaxmat, shashka, suzish bo'yicha turli musobaqalarni o'tkazib, umuman mana shu sog'lomlashtirish markazining ishlarini keng targ'ibot qilishga harakat qilyapmiz. 55 yoshdan 82 yoshgacha bo'lgan duogo'y buvijonlar ham ko'rib turganingizdek yoshlardek shijoat bilan sport mashg'ulotlarida qatnashmoqdilar. Shu kunga qadar ana shunday buvijonlarning 200 nafari sport klubidan minnatdor bo'lishdi. Negaki bu yerdagi jismoniy harakatlar tufayli yurtdoshlarimiz bel va oyoq og'rig'i, osteoxondroz kabi kasalliklardan xalos bo'lmoqdalar. Bo'ynlarimda og'riq, qo'llarimda, oyoqlarimda
Endi demak bu orqaga ketyapti. Yo'q, endi bu yerga kelgandan keyin mana hozir 5 oy bo'ldi. 5 oy davomida menda juda katta o'zgarish bo'ldi. Men hammasiga rahmat aytaman. Sport klubi keksa avlod vakillarining bo'sh vaqti sermazmun o'tishi va ularning salomatligini mustahkamlashda muhim o'rin tutmoqda. Eng asosiysi uning bardavom faoliyat yuritishdan katta-yu kichik birdek manfaatdor. Ahrorbek Ziyodov, Mirsohid Sobirov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun Farg'onadan. Keling endi yurtimizda kutilayotgan ob-havo ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tsak. Soha mutaxassislarining xabar berishlaricha, ertaga Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi. Vaqti bilan yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Havo harorati kechasi 17-22, kunduzi 30-35 daraja issiq atrofida bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik bo'lmaydi. Harorat kechasi 20-25, kunduzi 33-38 daraja issiq bo'lishi ehtimoli bor. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax va Samarqand viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Vaqti bilan yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Ushbu hududlarda kechasi 17-22, kunduzi 30-35 daraja issiq ob-havo kuzatiladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 20-25, kunduzi 35-40 daraja issiqni tashkil etadi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Vaqti bilan yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 17-22, kunduzi 30-35 daraja issiqni ko'rsatadi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi. Kechga yaqin yomg'ir yog'ib, momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Havo harorati kechasi 18-20, kunduzi 30-32 daraja issiq atrofida bo'ladi. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar kayfiyatingiz doimo a'lo bo'lsin. Eslatib o'taman, yangiliklarimizni shuningdek internetdagi www.o'zbekistononline.uz saytida ham kuzatib borishingiz mumkin. Men sizlar bilan xayrlashaman. Yana efir orqali ko'rishguncha omon bo'ling.